bismillahi rohmanir rohim abbosiylar xalifaligi mavzularidan darsimiz davom etyapti bugun yigirma to'rtinchi mart ikki ming yigirma birinchi yil o'tgan darsda abbosiylar xalifalaridan oxirgisi musta'sim rahmulloh siyratlarini o'qidik shundan keyin mavzu yakunida tatarlarni kelib chiqishligi va ularni bag'dodni egallashligi haqida hodisalarga kirdilar tatarlar bular mo'g'ullar Mu dedik chingizxon boshchiligida islom olamiga hujumni boshlagandilar eng birinchi bizni o'lkalar buxoro samarqanddan ular islom o'lkalarini egallashikni boshlagan o'tgan darsda buni sababini tushuntirdik xorazm shohni bir hikmatsizliklaridan shunaqa bo'ldi mo'g'ullarni o'ldirdilar bolalarini o'ldirdi ularni ayollarini cho'ri qildi va keyin yana chingizxonni o'zi bilan urushishlikdan qo'rqib qochib ketdi oloviddin ya'ni xorazmshoh keyin xorazmga qaytib askar to'dalayotgan o'sha hozirgi afg'oniston hududlarida askar to'dalab yurgan paytida xorazmshoh mo'g'ullar keldi buxoro shahriga buxoro shahri aholisi omonlik talab qildi ulardan lekin ba'zilar qal'alarga berkinib oldi ya'ni bo'ysunmaymiz degan ikkiga bo'linib qolgan xalq kimlardir taslim bo'lamiz degan kimlardir urushamiz degan mana rus bosqinlarida ham bizda odamlar xuddi shunaqa bo'lgan Xo'p, oxiri hamma o'lgan endi to'g'ri lekin baribir kimdir mana xoin deb nom qoldi tarixda kimdir mardona o'ldi oxiri chingizxon buxoroni ham bosib oldi va buxoro ahliga ajoyib u g'aroyib halokatli ishlarni qildi ya'ni odamlarni hammasini qilichdan o'tkazib aytdiku bir million odam o'ldirib yuborilgan keyin qolgan asirlarni olib asirlarni oldiga tirik qalqon qilib samarqandga hujum qildi endi samarqand ahlini birdaniga bu yerda ma'naviyati tushib ketgan hozir urushsa birinchi o'rinda o'zini qarindoshlarini otish kerak o'shalar turibdi oldinda ana yani shu asirlarni oldiga qalqon qilib hujumni boshladi samarqand ahli ham avvalda qat'iy qarshilik ko'rsatgan tatarlar chekina boshladi samarqand ahli g'alaba qildik deb o'ylab ularni orqasidan quvib ketdilar lekin pistirmaga tushib qoldilar chunki mo'g'ullar keyin ularni orqadan ham qurshab oldilarda ikki tomondan ularni ezishni işte boshladi xuddiki mana uhuddagi hodisaga o'xshagan jang avvalida uhud jangida ham musulmonlar g'alaba qilgandiku kofirlar qocha boshlagandi lekin u ham bir pistirma edi ular keyin kofirlar orqadan hujum qildi oaid boshchiligida keyin shu bilan musulmonlar qamalda qolib ketib mag'lubiyat bo'lgandi samarqand ahli ham xuddi shunday bo'lgan shuning uchun doim aytilinadi to'ydan avval nog'or cholmaslik kerak ya'ni ozgina bir g'alaba qilgandek ko'rinsa bo'ldi yutdik deb xulosa qilishga shoshilmaslik kerak yani sportlarda ham aytamizku bir sportchi yugurib keladide bir qadam qolgandan keyin yutdim deb qo'lini ko'tarib og'zini ochib o'tirgan joyida raqibi bor kuchi bilan bir yuguradida o'tib ketib qoladi undan ana shuni to'ydan avval nog'orcha olish deyiladi shunday qilib samarqand ahli ham katta mag'lubiyat bilan mag'lub bo'ldilar tog'ut chingizxon buxoroda nima qilgan bo'lsa samarqandda ham xuddi shunday qildi odamlarni o'ldirgan shaharlarni yoqqan istiboha deyiladi ya'ni askarlari nima ish qilsa hammasiga muboh qilib bergan xohlagan ayolini ko'cha kuyda ushlab zo'rlashga haqqi bo'lgan ana shunaqa qilib samarqandni ham harob qilishdi işte. endi u zamonlarda samarqand buxorolar eng katta shaharlar bo'lgan kutubxonalar qal'alar hammasini harob qilgan mana shular keyin yigirma mingta askarini otliqlarni xorazmshohni izidan jo'natdi endi bu boreda xorazmshoh qochib ketdi ya'ni buxoro samarqandni tashlab xorazmshoh mazindaron degan joyga qochib ketdi keyin hamadonga qochdi hammasi hozirgi mana eron shu afg'oniston hududlaridagi shaharlar keyin qaytib keldida keyin bir kaspiy dengizidagi orolga qochib ketdi oxiri o'sha yerda olti yuz yigirmanchi yilda hijriy orolda bir o'zi to'rtta beshta atrofidagi ayollari bilan kasal bo'lib siqilib o'sha uh yerda orolda vafot etgan chunki uni mana bu yerda xorazmda qolib ketgan bola chaqalari xalqiga nima qilinayotganini yetqazib turilgan xabari hop qochishlik ayb emas endi agar shu darajada inson kuchi yetmasa keyin yangidan hamba qilish niyatida qochsa bu qo'rqoqlik deyilnmaydi lekin mana shu darajada kuchi yetmas ekan dushmanni boshiga yetalab kelishlik ana shu narsa yomon buehozir shunday bo'ldi yetalab keldi boshiga mana buni biz o'rganishimizdan maqsad tarixda o'tib ketgan odamlarni yomonlash emas hozir mana shu narsalar takrorlanyapti yana ko'pincha mana o'zicha o'zini shijoatlik deb o'ylagan odamlarda shunaqa fikrlar bo'ladi butun dunyo kelsin bizni boshimizga hammasi kelsin deb katta gapiradi takfirchilarda davlat jamoatlaridan shu narsalarni ko'rdik hammani boshiga yig'ib olgandan keyin o'zi chidamay qoladi keyin keyin tatarlar otliqlari mozandaronga bordilar yurni egalladilar ya'ni xorazm shohni orqasidan quvlabda so'ngra ray shahriga bordilar eronda bu hamendi hamidon shahriga bordilar so'ngra azarbayjonni egalladilar va kurd turkman karach xalqlarini egalladilar endi bular hammasi sh hozirgi ozarbayjon arman kasbiy dengiz bo'yi aholilari bu va bobul abob durent mintaqasiga ham kirib ketdilar durbant ya'ni va kavkaz yerlariga bordilar lon xalqi bilan urushdilar ya'ni o'sha şey, kavkaz dog'iston xalqlari hozirgi va jarokisa shahriga bordilar ularga ham g'alaba qildilar qizig'i bu voqealar hammasi bir yilni ichida bo'lyapti olti yuz yigirmanchi yilda ya'ni bunaqa narsa hech bir millatni tarixida avval zamonlarda bir kuzatilmagan xitoydan chiqib bir yilga yaqin vaqt ichida yoki undan ko'proq vaqt ichida qarang yevropagacha yetib ki kelyapti hozirgi jorjiya davlati tiblis ana shu ki largacha yetib kelishgan bir yilni ichida bu olti yuz yigirmanchi yilda bo'lyapti endi bu ollohni bir e, istidroji bularga ya'ni bularni shunday olloh fitnalab shunday o'zlaridan kechishganki biz samo lashkarlarimiz deya boshlashgan o'zlarini ular biz olloh tomonidan jo'natilngan lashkarlarmiz degan endi ular ham o'zini shu xudolarini ilohlarini nazarda tutib aytishganda ya'ni hech kimsa bizni qarshimizda turaolmaydi deb o'ylagan bular ana shuning uchun ham bularni ulamolar yajuj majuj deb o'ylagan sharq tomondan yopirilib kelgan hech kimsa ularni qarshisida turolmagan rostdan ham aslida esa bu ularni kuchliligidan bir nimanasidan emas u eng quloq xalqlar bo'lgan bu bu tomon tamam. musulmonlarni tadbirsizligidan bu narsa mana hozir shuncha joyni egallab kelyapti qarang shunga qaramasdan mana bag'dodda yoki shom o'lkalarida musulmonlar menga nima deb o'tiravergan hozir savol tug'iladi xorazmshoh qochib yuribdi shunday saltanat yiqilib ketyapti nahot yordam bermagan bu buyoqdan bag'doddan xalifa unga yoki shomdan mana ayubiylar nimaga yordam beradi ular bilan o'zi o'zi urushib yurgan bo'lgan bu xorazmshoh xalifa bilan aloqasi yomon bo'lgan taxtni menga ber deb urushib yuruvdi xalifa bilan ham ayubiya ham ayubiylar bilan ham ba'zan bir sulhlar tuzib birgalikda quddusni fath qilishdi xorazmshohlar keyinchalik bo'ldi u ham lekin undan avval xorazmshohlarni ayubiylar bilan ham aloqasi yomon bo'lgan ana shu hamma bilan urishaverib aloqasini yomon qilib tashlagani ularni yakkalab qo'ygan xosatan mana shu ibn asir hlh jaloliddin manguberdi ham eng katta xatoligi degan u kishini shu shijoati boshqasini barbod qilgan xatoligi hamma bilan urishavergan xalifa bilan ham urushavergan ayubiylar bilan ham g'aznaviylar boshqa har qanaqangi sultonliklar bilan ham urushavergan musulmonmi kofirmi bunaqa narsada odam uzoqqa bormaydi bir shunday balo kelganda odamlar uni yakkalab qo'yar keyin en o'zing endi boshingga yetding deydi lekin bunday qilish ham boshqalarga to'g'ri emas baribir chunki mana hozir bag'dodda xalifa shunaqa qilgan xorazmshoh battar bo'l o'zingni boshinga o'zing yetding degan lekin uni o'ylamadiki hozir xorazmshoh yiqilsa keyin mo'g'ullar qarab o'tirmaydi bag'dod ham yiqiladi orqasidan qo'shnini yani, uryapti degani meni urmaydi degani bu, emasda bumasaa ana shunaqa qilib bular qo'yib qo'ydi xullas yordam berishmagan xorazm shohlariga keyin yana o'sha olti yuz yigirmanchi yilni o'zida rusiya shaharlarigacha yetib bordilar kirib talon toroj qildilar bolgarlarga urushdilar mana hozirgi mana qazon yerlari borku rossiyada ana shu yerlargacha yetib borgan mo'g'ullar moskvaga ham hujum qilgan hattoki bu yer yuzini yarmini egallayapti degani o'sha zamonlarda xususan bolgar yurtlarigacha yetib bordilar ular bilan urushdilar bolgarlarga g'alaba qildilar yoki bolgarlar ularga g'alaba qildi deyapti avvalida ya'ni va ko'p mo'g'ul tatarlar qatl qilindi keyin qolganlari chingizxonga qaytib keldilar va rusiya yerlari va kavkaz yerlari ulardan xoli qoldi keyin ya'ni unaqangi katta e, g'alaba qilolmadilar moskvaga hujumda xua bolgar yerlariga hujumda va keyin mana rusiya yerlaridan qaytib chekindilar keyinchalik bo'ladi yana ularni hujumlari hozir bu chingizxonni zamonidagisini o'tyapmiz biz chingizxondan keyin sodir bo'ladi chingizxon keyin samarqandda qoldi o'zi samarqanddan turib e, mulklarni taqsimlay boshladi o'zi bilan sarkardalarga bo'lib berganda ya'ni bir qism askarlarini farg'onaga jo'natdi yana bir qismini termizga jo'natdi va har bir bo'linma o'zi borgan joyini egallardi va aholiga o'sha avval samarqand buxoroda nima qilishgan bo'lsa xuddi shu ishni qilishardi va chingizxonga qaytib keldilar keyin ki yani. yani hozir xuroson uh, mavronnahr o'lkalarini tozalab oldida birinchi chingizxon o'zini mulkiga bo'ysundirdi keyin uni qarshisida askarlar jamlangandan keyin yana katta bir bo'linmani o'zining bolalari boshchiligida xorazmga jo'natdi yana bir bo'linmani xurosonga jo'natdi kengayyapti ya'ni davlati baliqga yetib bordilar baliq ahli omonlik talab qildi ularga omonlik berdi chingizxonni bolalari ya'ni keyin tolaqon degan joyga yetganlarida de, uni qal'asiga kirolmadilar keyin chingizxonga xabar jo'natdi o'g'li ya'ni tolqonni qal'asini ololmayapmiz dedi chingizxon o'zi u yurish qilib bordida u qal'ani egalladi keyin yana samarqandga qaytib keldi chingizxon bu orada uning askarlari marv shahriga borib u yerda ham qamalga oldilar so'ngra odamlarga berilgan omonlik ahdlarini buzdilar va shaharlarga kirdilar odamlarni o'ldirdilar so'ngra nisaburga yurish qildilar undan tuz shahriga undan hirot shahriga xullas endi mana turkmaniston iron afg'oniston o'lkalarini tozalashyapti keyin askarlar chingizxonga yana qaytib keldilar xirosonni ishini bitirgandan keyin bularni eng bir yomonliklaridan biri kirgan joyini odamzod yashab bo'lmaydigan qilib ketgan toki o'zlariga bo'ysunib tursin o'sha mintaqalar xuddi hozirgi ruslarni qilayotgan ishiga o'xshaydi yok shomda yoki amerikalarni mana afg'onistonda qilayotgan ishiga o'xshaydi kirgan joyini barbod qilib chiqib ketadi umuman sivilizatsiya yashash sharoitini qoldirmay hamma yoqni bombardimon qilib chiqib ketadi odamlar yashamasin o'sha yerda mana shunaqa qilib ketardi mo'g'ullar ham ammo xorazmga kirgan askarlar xorazmni egalladilar so'ngra ular ham chingizxonni oldiga qaytib bordilar samarqandga yani. yana qaytadan hamma askarlar samarqandda chingizxon atrofida to'da bo'lgach endi yana bir katta hamla uyushtira boshladi chingizxon uni g'azna shahriga afg'onistonda o'sha yerga jo'natdi chunki g'aznada jaloliddin manguberdi bor edi otasini kasbiy dengizga qochib ketib vafot etgandan keyin jaloliddin manguberdi ham xorazmni tashlab afg'onistondagi g'azna shahriga qochib ketgan bo'lgan o'sha ko'p hamlalar qilib turardi chingizxon askarlariga jaloliddin va bu jangda musulmonlar g'alaba qildi ya'ni jaloliddin manguberdi ana shu mo'g'ul askarlariga g'alaba qilgan va tatarlar toliqonga qarab qochdilar musulmonlar qobul shahrida yana tatarlar bilan to'qnashdilar ikkinchi marta yana ikkinchi marta musulmonlar g'alaba qildilar ana shu ikkita jaloliddin manguberdining g'alabasi o'ttiz minglagan mo'g'ul askarlarini o'ldirib yuborgan shu janglarda musulmonlarga bularni ham yengsa bo'larkanku degan bir ruh bergan qaytadan yangilangan musulmonlar shu paytgacha bular yengilmas odamlar yajuj majuj bo'ldi endi buyog'i qiyomat iso alayhissalom tushib duoybad qilmaguncha bular tugamaydi deb odamlar xulosani qilib olgan bo'lgan alhamdulillah jaloliddin manguberdini mana shu ishlari sabab yana qaytadan musulmonlarga bir ruh kirgan yengsa ekan mana urushish kerak faqat ular bilan qo'rqmaslik kerak odam u ham hech qanaqangi bir boshqacha maxluq emas lekin bu yerda ham musulmonlarni katta bir yana xatoligi to'ydan avval nog'oracogan ikki marta mag'lubiyatdan keyin o'zidan ketib qolib musulmonlar o'sha mo'g'ullardan tushgan g'animatlarni deb bir biri bilan talashib urushishni boshlaganlar qarang ana shunda ajablanasizda bekorga olloh rasuli sallallohu alayhi vassallamni siyratida birinchi janglar uhud jangidayoq mana shu narsani ko'rsatib qo'ymaganda ya'ni jang hali tugamasdan tü to'ydan avval nog'ora cholib g'animat talashish insonni boshiga mag'lubiyatni olib keladi uhud jangida olloh ko'rsatdi mana shu narsani bizga mana bu yerda ham xuddi shunday bo'lgan jaliddin manguberdi ikki marta g'alaba qilganda uni yonidagi sarkaddalar xususan o'zini akalari bo'lgan jalidin manguber o'shalar boshqaruvni men qo'lga olaman endi g'animatlar meniki men o'zi boshliq edim deb jalidin manguberdi bilan g'animat talashishlikni boshlashgan ularga g'animatlar boshqaruv qo'liga tutqizilmagandan keyin jaloliddin manguberdidan ajrab bo'linib chiqib ketgan ular endi bo'linish vaqtimi hozir qarang o'zi bir marta ikki marta zo'rg'a g'alaba qilindi mo'g'ullarga jaloliddin manguberdi o'shanda mana shu akasidan va uni yosh askarlaridan tiz cho'kib iltimos qilgan hozir emas bo'linish vaqti urushib turaylik birgalikda keyin hal qilamiz podshoh kim g'animat kimgaligini deb qancha yalinishiga qaramasdan baribir bo'linib shunday askarlar ikkiga bir guruhi jaloliddin bilan qolgan bir guruhi uni akasi bilan akasi keyin hindistonga qarab ketgan va o'sha akasini bir sarkardalaridan sayfuddin xalajiy degani bo'lgan xalajiylar bular ham bir turklarni de sulolasidan keyin hindistonga borib o'zlarini davlatiga asos soladi ular ham xalajiylar davlati degan yani. lekin endi bu narsa baribir yaxshi ish emas davlat asos solgani bilan hozir shunday mo'g'ullarni g'alaba qilib turilgan joyida yana ikki uch marta hamla qilinsa bu bilan mo'g'ullar popugi pasayib qolardi yani masalan ana shunday qilishni o'rniga bo'linib o'tiribdilar endi mana shunday qilib mana shu sayfuddin xolajiy askarlarni bir guruhini olib jaloliddin manguberdidan ajralib hindistonga borib hindistonni egallab o'sha yerda o'zini davlatini tiklagan jaloliddin manguberdi uni qaytarishga qancha harakat qilsa ham qaytmadi u odam kibr endi bu nimadan mana shu narsalar sabab demak qarang askar bor mana urushaman desa urushyapti ham odamlarda islomiy tarbiya kamayib ketganligidan odamlar dunyoparast hamma men katta bo'lsam degan hamma mo'g'ullarni yengaydigan qahramon o'zi bo'lishini istagan keyin chunki shunda islom olamiga o'sha bosh bo'lalardida u qahramon mo'g'ullarni daf qildi deb ana shu narsa ummatni boshiga yetgan hamma men qahramon bo'lsam degan narsa shuni aytdik biz kecha tafsir darsida de, zuhrub surasini tafsirida shu uchun olloh ummatga shunaqa tarbiya bergan rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqali sizni biz kerak bo'lsa o'ldiramiz degan hech qanaqangi faoliyatingizni natijasini ko'rsatmang rasuliga aytgan olloh buni o'zimiz keyin intihom olamiz ulardan yani, degan ana shu tarbiyani berish şey kerak hozir ham odamlarga hamma o'zi qahramon bo'lishni istashligi ummatni boshiga yetadi bu ahli ilmlarni ichida ham topasiz bunaqangi illatni va mujohidlarni amirlarni ichida ham topasiz hamma o'zini o'sha ummatni buyuk qahramoni salohiddin ayubiydek masalan yani, najmiddin yoki nuriddin zinkiydek alp arslondek odamlar bo'lishini istaydi hamma ha hahob yaxshi bu unday bo'lishni istash lekin ularni siyratini o'rganing ular shunday odam bo'laman deb faoliyat olib bormagan hech qachon ularga olloh shunday katta bir maqomni yani o'zi taqdim qilgan ana shunaqa gaplar ko'rinishdan qarasangiz buyuk zotlarga havas qilishga o'xshagan lekin uni tagida shu manmansira illati yotadi keyin jaloliddin askarlarni zaifligini his qildi chunki o'n mingtagina askari qolgan bo'lgan unda jaloliddin berdida mo'g'ullar ikki yuz ming uch yuz ming askari bo'lgan nima qila oladi ularni oldida shuning uchun keyin urush qilishlikni foydasi yo'qligini bilganda pokistonga qarab yurish qildi ya'ni mo'g'ullarni oldidan qochgan bu ayb emas endi chunki o'n mingta askar o'lib ketish degani agar borib hozir mo'g'ullar bilan endi agar o'sha o'n mingta de askarda ham haqiqiy bir e, reja taktika iymon bo'lsa u ham aslida rasululloh hadisda aytganlaridek deganlar o'n ikki mingta askar ham hech qachon kamlik sababidan mag'lub bo'lmaydi endi ular o'n ikki ming o'n ming askar ham unaqangi askarlar bo'lmaganda masalan hol malini janglarini qarasak o'n ming askar bilan katta rumlarga hamla qilardilar lekin endi unaqangi askarlar emas edi bular chingizxon keyin bu narsani sezdi ya'ni jaloliddin manguberdi bilan uni haligi qo'mondonlari sayfuddin xolijiy ikkiga bo'linganini jaloliddin manguberdi hozir bu yerda askarlari dosh bermasligini bilib pokistonga qarab qochganini bildida jaloliddinni izidan tushdi chingizxon bu yerda daryo bo'lgan pokistonda nahrusin deyiladi pokiston daryosi bor o'sha daryodan o'tib narigi tomonga qochish kerak edi jaloliddin manguer askarlar bilan lekin kemachilar mo'g'ullar kelyapti ekan biz sizlarga yordam berganimizni bilib qolishsa bizni ham o'ldiradi deb jaloliddin bilan askarlarini daryoni narigi tomoniga o'tqizib qo'ymagan hattoki shu darajada qo'rqadi qarang odamlar ha chingizxon hozir kelsa kemalar bilan biz o'tkazib qo'yganimizni bilishsa bizni ham o'ldiradi endi ha, hozir jaloliddin bu yerdan o'ldirsa seni tirik qo'yadimi shunaqa u ana shu narsa hozir ham musulmonlarda bor bir birodarga yordam bermaydi bir nimaga ha u bilib qolishsa men ham keyin tinch qo'yishmaydi deydi bir kun ko'rasiz o'sha şu odamni shundoq ham tinch qo'yishmaydi keyin qachon bo'lsa orqasidan militsiya izlab yurgan bo'ladi o'zi ham qamalib ketadi oxiri hamma bir birini tiradi ajlarni og'ziga sen seni yesin to'ysin men shunda omon qolsam kerak deb o'ylaydi lekin bu shayton to'ymaydi u odamlarni do'zaxga olib ketaveradi ana shunaqa yordam bermaydi mana yani shunaqa bahonalar bilan mana bu yerda ham javildin manguberdiga askarlariga o'sha daryodagi kemachilar yordam bermagan narigi tomonga olib o'tqazib qo'ysa qutulib qolardi shu bilan yangi askar to'dalab yana yangidan hamla qilardi ehtimol jaliddin manguerdi yo'q olib o'tqazib qo'yishmagan endi nima qiladi majbur o'sha o'n mingta askar bilan chingizxonga urushish kerak daryodan o'tib bo'lmadi shu uchun yana urushishlikka qaror qilgan mana shundan ham bilasiz qay darajada haqiqatdan shijoatli odam bo'lgan jaliddin mangu yerda daryodan o'tishni imkoni yo'qligini bilgandan keyin yana tatarlar bilan urushishlikka qaror qildi o'n mingta bo'lsa ham tabiiyki musulmonlar mag'lub bo'ldi va keyin qolgan kutgan chalajon askarlar bilan o'sha o'zi suzib o'tishga majbur bo'lgan jaloliddin mangu yerda hamma qatl bo'lavergandan keyin qochishgan ya'ni o'sha ya'nisin daryosidan suza süzü suzib o'tilgan askarlar endi bu askarlar qolmadi deyarlik keyin tatarlar jaloliddin manguberdini ma yani, mana mag'lub qildik deb g'azna shahriga qaytib ketdilar manguberdini joyi edida u va g'aznani egalladilar u yerda bironta askar bo'lmagandi ya'ni hammasi qochib ketdi chunki mana musulmon askarlar u yerda shunday aholiga gavjumligidan keyin asarga aylantirib tashladi mo'g'illar ya'ni obod shaharidi g'azna masalan g'aznaviylar degan bir davlatni de yani, poytaxti edi u endi mana mo'g'ullar kirgandan keyin asarga aylantirib tashladi degani ya'ni tarixiy obidaga aylantirib tashlashdi hamma yoqni xaroba qilib tashlashgan odamlarni musla qildilar ya'ni endi o'shalar chunki jaloliddin mangubirdiga yordam bergan bo'lganda mo'g'ullarga qarshi shuning uchun xalqdan alamini olgan ular quloq burnini kesib odamlarni so'yib musla qildilar va juda katta munkar ishlarni qildilar uni gapir bo'lmaydigan darajada dahshatli ishlar ana yani shu uchunki musulmonlar mo'g'illarga qarshi urushaman deganlarga yordam bermagan keyin chunki ko'ryaptida agar mo'g'illar egallasa keyin ularni yomon qilyapti lekin endi bu narsa hech qachon yani, uzr bo'lmaydi insonga o'lim hammaga bitilingan yani, taqdir tabiiy shunday bo'lishligi mana rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yordam bergani uchun banu hoshimga qancha ozor berdi quroshliklar ham lekin kofir bo'lsa ham o'shalar turib berdiku bunga yordam bersak biz baloga qolyapmiz deb tashlab qochishmadi rasulullohni endi musulmon odam musulmonni tashlab qochadi hozir bunga yordam bersam boshim baloga qoladi deb shu aqidani to'g'irilanmaskan hozir ham odam bo'lmaydi musulmonlar shuni bilish kerak hamma bunday bor hozir bor bir odam boshiga musibat kelib qolsa o'zini olib qochadi ha desa endi bizda ham hozir tinch qo'yishmaydi keyin aralashsak deydi ertaga kim kafolat beradi sizni ham boshingizga kelmaydimi o'shanaqa kun shunaqa alam qiladi o'zizga ikkita panjarani orasida o'tirganingizda kimdan yordam so'rasangiz uzr endi hozir biz ham o'zimizga tinchligimiz kerak deb o'tirsa keyin qanaqa alamiz keladi pushaymon bo'lasiz kech bo'ladi chingizxon keyin bir guruh askarlarini ray hamadon shahriga jo'natdi u shaharlarni mo'g'illar harob qilgandan keyin qaytib ketishgandan keyin odamlar yana qaytib kelib yana qaytadan yashay boshlagandi u yerlarda yangidan yashagan odamlarni ham yana ushlab u yerdagilarni o'ldirdi mo'g'illar harob qildilar bular qiziq deysiz insoniyat naslini quritish uchun kelganmi bular ollohni balosida haqiqiy balki o'sha musulmonlarni uyg'otish uchun kelgan bular xuddiki haligi mana yuragi to'xtab qolgan odamga elektr shok beriladiyu aslida qarasangiz u ozor u odamga to'g'rimi elektr toki ozor unga lekin o'sha o'lib yotgan yurakni tiriltirish uchun iloji yo'q shunday qilish kerak bu mo'g'ullar balosi ham mana shunaqa bo'lgan o'lib yotgan ummatni uyg'otish uchun bo'lgan bu kirgan joyda odamlarni o'ldirib shaharlarni xaroba qilishardi asirlardan o'zlarini yonida turib urishishlikni talab qilishardi aks holda o'ldirishardi urushsa ham o'ldirgan baribir rush bo'lib urush tugagandan keyin sizlar xolinsizlar deb o'ldirgan man buxoro xalqida shunaqa qilgan dedikku mana shu tarixni shuning uchun ham o'qish kerak mana yaqinda bu narsani biz o'zi shomda ham ko'rdik shom siyosatida olti yil hozirgi o'sha shomdagi tog'ut bashorga urushib kelgan jayshul jayshulhurlar ey urush tugadi deb taslim bo'ldi omonlik beramiz degandi ruslar bilan bashor asad askarlari u jayshul jayshulhurlarga omonlik beramiz degand ya'ni muxoliflarga ha omonlik berdi ham yarim yil bir yil qo'yib qo'ydi omonlik berib bitta bitta suiqasd qilib kattalarini o'ldirib ketishdi kichkinalarini qamatib tashlashdi hozir qamoqxonada yotibdi hammasi askarlari taslim bo'lgan askarlar taslim bo'lish shuni bilib olish kerak hech qachon u yaxshi yashash emas ko'pchilik mana shunaqa o'ylaydida taslim bo'lsak omonlik berar ekan indamas ekan u musulmonlar bir kofir taslim bo'lsa unga indamaydi va'dasida turib yuradi kofir zoti hech qachon taslim bo'lgandan keyin va'dasida turib bermaydi qamaydi ushlab yana hozirgi zamonda avvalgi zamonda o'ldirgan ana shunday qilib mana asrlardan biz bilan urushsanglar sizlarga teginmaymiz deyishardi asirlar ular bilan urushardi urushmasa o'ldirardi urushgandan keyin urush tugagandan keyin o'ldirardi baribir xoyin bo'lib o'lib ketardi va ular ko'p hayvonlar so'yib dushmanlarga o'zini ko'p ko'rsatishardi bu ma'naviy siyosat urush siyosatidan ya'ni yesa yemasa minglagan qo'y echkilar so'yib bunday qaragan odamga e hey bular million million odam ekan deb shunaqangi bir qo'rquv e, solishlikni istashardi o'zlarini dushmanlarini qalbiga keyin go'shtdan boshqa narsa yemagan o'zi ular faqat yegani ana shu go'sht bo'lgan va mana shunaqangi qon to'kishlari bilan odamlarni e, qalbiga qo'rquv solardi ular odamlar keyin janglardan qochardi ularga asir tushib qolishidan qo'rqib va tatar desa odamlarni yuragi tilkapora bo'lib ketardi ular ayni shuni istagan yani. lekin bunaqangi siyosat vaqtincha foyda beradi buni tasdig'ini mana biz mo'g'ullarda ko'rdik tarixda va yaqinda o'zimizda mana davlat jamoatida ko'rdik ular mana shunaqa siyosatni qo'llashdi askarlar kofirlarni askarlarini qo'rqitishimiz kerak deyishdida hamma yoqqa haligi turli tuman uslubda askarlarni so'ygan videolarini tarqatishdi haqiqatdan qo'rqib qoldi musulmonu kofir qo'rqib qoldi ularni bunaqa qo'liga asiz tushishligidan lekin bu vaqtincha g'alaba beradi oxir oqibatda dushman hammasi birlashadi bu narsaga bularni qo'liga tushib bunaqangi xor bo'lmaylik deydida butun dushman zoti birlashib boshsizga yetarlab keladi hammasi bir birini keyin mag'lubiyat bo'ladi mo'g'illar ana shunaqa bo'lgan hozirda mana biz shu davlatni siyosatida shunaqa narsani ko'rdik pok urdirib o'ldirish qafaga solib cho'ktirib o'ldirish kallasini uzib o'ldirish ana shunaqangi har xil narsalarni qilavergandan keyin haqiqatda odamlar qo'rqib qoldi lekin bu dushmanni o'ziga qarshi birlashtirdi ularni endi bu orada jaloliddin manguberdinni bir akasi g'iyosiddin ibn xorazmshoh bor edi ibn alauddin muhammad alaviddin muhammadkish asbahonda edi u kishi u ham tatarlardan bosh tortdi taslim bo'lishlikdan tatarlar uning shaharga kirishlikdan ojiz qoldilar uni oldidan ketdilar kirolmasdan keyin u kishi asvaxondan ya'ni hozirgi irondan mulkini kengaytira boshladi ya'ni g'iyosiddin ibn xorazmshoh fors diyorlarini o'zini mulki ostiga qo'shdi olti yuz yigirma ikkinchi yilda uni ukasi jaloliddin manguberdi uni oldiga yetib keldi hindistondan qaytdi endi bu orada haligi mo'g'ullardan qochgandan keyin jaloliddin manguberdi hindiston pokiston o'lkalarida jihod qilib yurgan o'sha yerlarda yani g'animatlar olib askarlarini boqib ana shu yerda odamlarni islomga kirgizib shunaqa jihodlar qilib yurgan yaxshi faoliyatlar olib borgan lekin u kishini shu şu, yomonliklaridan xatolaridan biri o'ziga shu davlat tiklash siyosatida do'st dushmanni avlaviyotini o'lchamay hamma bilan urushaverganligi mana shu pokistonga kirganda ham hindlar bilan pokistonliklar kofirlar bilan urushgan bu yaxshi lekin musulmon amirlar bilan ham urishavergan mana shu siyosati noto'g'ri bo'lgan u kishini uni qo'yib turish kerak edi musulmon amirlar bilan birlashib kofirlarga urushib turish kerak edi keyin mana o'sha yerda pokistonliklar birlashib hindistonliklar musulmoni kofiri u kishini siqib chiqarishadi pokistondan chunki hamma bilan urushaverib hammani joniga tegdia jaloldin man keyin o'sha hindistondan chiqib akasini g'iyosiddinni oldiga asbaxonga keladi endi akasi bilan ham urushgan qiziq joyda taxt talashib keyin birlashadi ya'ni ittifoq qiladi keyin asbaxondan huzistonga o'tishadi yani hozirgi o'sha kaspiy dengizi mintaqalari endi u yerda egallamoqchi bo'lishadi lekin imkon topishmaydi e, uni fath qilolmagandan keyin talon taroj qiladi u yerda ya'ni g'animat qiladi shuning uchun aytyapmizu hozirgi zamon mana saroy mulalarini ularga ergashganlarni tiliga ko'ra jaloliddin mangu bu yerda katta terrorist qayerga kirsa g'animat qilgan hamma yoqda keyin iroqqa yurish qildi xalifa bilan ham urushaman degan degana endi xalifa bilan urushadigan vaqt hozir yani bu yoqdan mo'g'illar bosib kelib yotibdi u yoqdan solibiylar bosib kelyapti xalifani askarlari uni unga qarshi chiqdi jaloliddin manga va bag'dodga kirishlikdan uni man qilishdi ana shu ishlari rohmh bu bizni gapimiz emas shu aytyapmiz yana tarixchi ib nasir gaplari shu kishi aytganlar mana shu ishlari jaloliddin jalodddin berdini hikmatsizligi hamma bilan urushavergan xalifa bilan ham akasi bilan ham hindistonlik bilan ham pokistonlik bilan ham bo'g'il bilan ham unaqa bo'lmaydi bitta bitta urushish kerak xalifani askarlari uni oldini oldi bogdirga kirolmadi keyin ozarbayjonga bordi ozarbayjonni egalladi borib jaloliddin u yerda ham mana shu musulmon kofir hammasiga urushgan ho'p ozarbayjonni kofirlariga urushgani yaxshi lekin hammasi kofir bo'lmaganda ozarbayjon xalqini ho'l quruq tekislab ketavergan hammasini karch xalqlari bilan urushdi bu ham o'sha e, karch xalqlari hozirgi o'sha ozarbayjon eron chegaradosh mintaqalari va gorjiya davlatlariga yaqin joylar ular mag'lub bo'ldi jalolddin manguberdini qarshisida o'sha yerga ki kirib bordi jalildin manguberdi endi hozirgi ozarbayjonlargacha ki kirib borgan armaniston va u yerga o'zini akasi g'iyosiddinni voliy qilib qo'ydi o'zi esa tibriz shahriga yo'lga chiqdi ya'ni o'sha hozirgi jorjiya ho'p keyin undan tiflis shahriga qaytdi yuqoridagi tibriz ekan keyin tiflisga bordi o'sha karjni poytaxti bu ya'ni hozirgi bhozirg jorjiyani tibriz ham o'shani atrofidagi shaharlar o'sha ozarbayjon eron shu mintaqalar va u aholiga islomni farz qildi ya'ni odamlarga islomga kirishlikni majbur qildi va fath qildi o'sha jorjiya mintaqalarini hozirgi lekin zolim ko'rinishda fath qilganlar ya'ni islom majburlab odamlarga kirgizilmaydi mana xalifalarni siyratiga qarasak islomga kir yoki jizya to'lab solibiyligingda yashayver o'sha solibiy bo'lgan xristian bo'lgan yani bular ham xristianligingda yashayver yoki unga rozi bo'lmasang urushamiz deydi bu kishi majburlab islomga kirgizgan odamlarni yana takror aytamiz shunda biz bugun hech kim hali unday qilgani ham yo'q masalan mujohidlar lekin agar shunday qilgan taqdirda ham saroy mullalar mana islomni majburlash yo'q deb sayrab yotadiyu bu gaping bo'yicha sen faxrlanayotgan zotlar ham qaysi dinda bo'lgan ular jalolidin manguberdilar endi bugun tarix ə, film ishlayapti mana jaliddin manguberdi haqida dedik tabiiyki bunaqa narsalar ko'rsatilmaydi u filmda u faqat qahramon qilib ko'rsatilinadi faqat yaxshi odam insofli odam ha yaxshi ham yomon odam, odam demaymiz lekin bu yomonligini tirnog'ini orasidan kirizlash uchun ham gapirmaymiz kamchiliklar bo'lgan sen faxrlanayotgan zotni ham degan narsani tushuntirish uchun gapiramiz va shunga binoan hozir ham sen avliyoni kutma hozir ham da'vatchilar bo'ladimi mujohidlar bo'ladimi tabiiy xatolari kamchiliklari bo'ladi hikmatsizliklari beboshligi shunaqa narsalar bo'ladi endi uzr berish uchun aytmaymiz biz ularga ya'ni qilaver deyish uchun balki yomonlamang endi shu uchun deymiz farishtani orzu qilinmaydi qiziq joyi mana shu musulmonlar mana bu yoqdan tatar bilan ham bu yoqda bir biri bilan ham urushaveradi ana shu uchun endi hech ajablanmang nima uchun olloh bu tatarlarni qo'yib yuborgan keyin musulmonlarni ustidan olloh bandasiga bizdanda rahmli ona bolasiga rahmliligidanda rahmli lekin shunday qilmasa bo'lmagan yani. iloji yo'q olloh shunday qilishligi bu yerda kerak edi musulmonlar bo'lmasaa ko'zini ochishmayapti mana bir birini talon taroj qilardi yerini hammasi o'zicha podshoh bo'lishni istardi ularni ustidan esa imtihon kelyapti bu yoqdan mo'g'illar balosi shiddat tushib kelyapti boshiga hammasi o'zini musulmonlarni jamlash uchun harakat qilyapman dedi xuddi hozirgidek men birlashtiryapman dedi saroy mulla keladi men birlashtiryapman saroy mullachasiga botrudiychasiga deydi salafiys keladi bu yoqda men birlashtiryapman salafiychasiga deydi. Salafi deydi salaf solih aqidasi deydi lekin hamma o'zini kun o'tkazish bilan birlashib bo'lmaydi shuni olishm kerak birlashish nima bilan bo'ladi islom doirasidan chiqmagan holda o'z huquqlariz aqidalariz o'z fihiy itihodan tushib berish bilan bo'ladi birlashish va o'zizni tamalaringizdan ham tushib berish bilan ham bo'ladi birlashish shu joyini e'tibor bering islom doirasidan chiqmagan holda deyapman men ha masalan hanafiymi mayli deysiz shu ham bo'lsa endi shu boshni ortmaylik deysiz motrudiymi ha islom doirasidan chiqmagan mayli endi bo'laversin shu ham men roziman deysiz yoki o'zizni huquqlaringizdan men yaxshiroqman men kuchliroqman demaysiz ha endi shu bo'lmoqchimi hozir janjal qilmaylik deysiz mana hasan roziyallohu anhu qilgandek moi roziallohu anhudan afzal edilar lekin mayli endi shular bo'lsin hozir janjal qilmaylik deganlar maqtadilarmi rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni maqtadilar hasan roziyalloh anu ana shunaqa bo'ladi birlash hozir odamlarni fikrlashiga qarasangiz hammasi men zo'rman shuning uchun meni bayrog'imni ostida birlashishing kerak deydi hammasi hech qachon bunaqada birlashiilmaydi hammasi o'zicha shu tatarlar balosidan musulmonlarni qutqaryapman deb davo qilardi haligi qoinlar ham shu davoni qilgan hozir zarar bo'ladi urushsak taslim bo'lish kerak omonlik so'rash kerak ulardan qoyinlar ham o'zicha shunaqangi davoni qilgan xuddiki hozirgi saroy mullalar ham mana hozir jihod qilmaslik kerak chunki zarar bo'ladi qurol ko'tarishdan foyda yo'q deganga o'xshab mana shu bosqichdagi imtihon mana shu edi u kofirlar kuchayib ketgani emas musulmonlarda mana shunaqangi tasavvur e, birlashishlik asoslari degan narsalar yo'qolib ketgandi kelajakdagi zaifliklar sababi ham mana shu edi ya'ni bag'dod mo'g'ullar qo'liga tushishligi mana oradan yigirma e, yil o'tadi o'tmaydi va keyin undan shomgacha yetib keladi bu mo'g'ul balosi balolarni sababi mana shu edi keyin jaloliddin man, mangu karmon shahriga yurish qildilar u yerdagi jaloliddinning noibi mustabid bo'lib ketgandi chunki ya'ni bo'ysunmay qo'ygan bo'lgan va tatarlar bilan aloqa qilgandi u ya'ni jaloliddin mangur qarshi tatorlarga sotilib ketgan bo'lgan u noib karmon shahriga kirgandan keyin teflisga qaytib keldilar ya'ni teplis o'sha hozirgi jorjiya poytaxti va shu jorjlarga ya'ni karach deyilnadi qadimdi arab tilida o'shalarga urushdilar so'ngra hallot mintaqasida ayubiylar podshohi malka ashrof bilan ham urushdilar qarang ayubiylar bilan ham er va turkmanlar bilan ham urushdilar jal manguberi ham turkman asli endi turkman degani lekin xos bir qabila bo'lib ketganda keyinchalik ular keyin karch aholisi tiblis shahriga qaytib keldilar u yerda musulmonlarni bironta askari yo'q edi unga kirib kelib shaharga o't qo'ydilar ya'ni javlildin mangu yerdi fath qilib chiqib ketgandan keyin orqasida yana qaytib oldi shaharni Şah, o'sha hozirgi jiyorji xalqi xristianlar bo'lganlar keyin jalidin mangu bu yerdi yana tatarlarga hujum qildilar ray shahrining yaqinida u kishiga musulmonlar diyoriga tatarlar bosib kelayotgani xabari kelgandi ular bilan bir o'sha yerda jangda to'qnashdilar va ularni yengdilar ya'ni bir g'alaba qildilar tatarlarga ya'ni chingizxon askarlariga boradi chingizxon olti yuz yigirma to'rtinchi yilda vafot etdi undan keyin uning uchinchi o'g'li o'gtoy har xil ujtay deyilnadi ba'zi rivoyatlarda buni endi o'sha mo'g'ulcha Mughalçı ismlardan o'qilishini zarari yo'q o'qtoy deydi ba'zilar xullas shu uchinchi o'g'li bu chingizxonni o'sha o'rniga taxtga o'tirdi tabiiyki katta o'g'liga yoqmadi bu kichkina o'g'li o'tirdida taxtga jag'toy degani yoki chag'atay deyiladi chag'atay deyishadi bizda chag'atay degani o'sha katta o'g'lni chingizxonni yoqtirmadi bu bu chunki mo'g'ullarni taqlidlariga teskari edi ya'ni katta o'g'il o'tirishi kerak edi otadan keyin va shuning uchun endi bir oz muddat taxtalashuvi bo'lgan o'sha yerda hop va mana shu taxttalashuvdan foydalanib jaliddin mangu bu yerda hujum qilib qolgan yana bir ikki marta mo'g'illarga chingizxon o'lgandan keyin ular o'zi bilan o'zi bo'lib yotgan joyda lekin qarang ana shunda musulmonlardan aqillik qilgan o'shalar hozir biz aytgan birlashish asoslariga amal qilgan ikkalasi bir oz moz aytishib talashgan ikkita o'g'li chingizxonnida lekin hozir biz mana shunaqa qilib ikkalamiz bir birimiz bilan urushsak bu yerda musulmonlar bizni bosib keladi to'xtab turaylik ixtilofni to'xtataylik deganda o'sha kichkina o'g'il taxtga o'tirishiga rozi bo'lgan kattasi haqqidan tushib bergan qarang haqiqatdan birlashishdi ana shundan keyin bag'dodda ham olishadi kelib olishadike mana kofirlar qilyapti mana shu narsani keyin bu o'qtoy yoki o'jitoy taxtga o'tirdi shunday qilib taxtga o'tirganligiga ge, otasini ruhiga chingizxonga shukrona qilib qirqta chiroyli qizni otasini ruhiga atab qurbonlik qilgan tabiiyki o'zlarini qizini so'ymaydi ular musulmonlarni qizlari ular eng chiroyli chiroyli qizlardan bokira qizlardan qirqtasini olib kelib menga taxtni qoldirib ketgan otamni ruhiga qurbonlik deb ularni so'ygan va ko'p otlar so'ygan otamni ruhiga deb endi mayli ot endi ayollarni nimaga so'yadi endi shunaqangi bir ruhlarga qurbonlik qiladigan odamlar bo'lganda ular va qoraqurum degan shahar bu mangoliyadagi shaharlar shahar hozir o'sha yil shunday qilib mo'g'ullarni poytaxti bo'ldi keyin bu o'qtoy xitoyga qarab yurish qildi xitoyni ikki xil davlati bo'lgan shimoliy xitoy bo'lgan janubiy xitoy bo'lgan xuddiki hozirgi shimoliy koreya janubiy koreya deganga o'xshash shimoliy xitoyni de kin deb nomlanardi janubiy xitoy bilan birlashdida chingizxon mana qarang urush siyosatini bilganligi ya'ni chingizxonni o'g'illari ya hozir bu o'ha otoy degani janubiy xitoy bilan birlashyaptida şey shimoliy xitoyga qarshi urushyapti ko'ryapsizmi yani, shunchalik kuchi bo'lsa ham baribir dushmanlarni mana bitta bitta yiqitish kerak jaliln mangu bu yerda au ana shunday qilmasdi u kishi hamma bilan uchib ketaveradi mana hozir bular siyosatinin to'g'riligini qarang janubiy xitoy imperatori uni so'ng deyilnardi so'ng shu bilan birlashdida shimoliy xitoy imperatorini yiqitdi keyinchalik buni o'zini ham yiqitgan ya'ni so'ng e, janubiy xitoy imperatorini ham yiqitgan keyinchalik mana shunaqa bo'ladi o'z urush siyosati bitta bitta -bitt -bitt yiqitiladi -yı dushmanlar keyin bu koreyagacha yetib boradi hozirgi keyinchalik bular mana o'sha hozirgi xitoyni o'zini poytaxti qilib oladi mo'g'ullar koreyagacha yaponiyagacha yetib borgan Yani, haqiqatdan katta imperiya bu yani, u yog'da yer yo'q o'zi ye bu yog'i koreyagacha bo'lsa u yog'i hozirgi germaniyagacha yetib borgan ular moskva hududlarigacha kiyevni olishgan ukrainada mo'g'ullar buyog'i damashqqacha yetib kelgan ular buyog'idan pokiston hindiston yer shu o'sha zamonlarda o'zi asosan mana shu yerlar yer bo'lgan olloh shu darajada beraverarekan qarang bir kofir shunday zolim tog'ut bir jamoatga ham ana yani shu darajada olloh g'alaba berib qo'yaverarekan sinov bu ana yani bugungi kundagi mana b nodon odamlarni fikrlashi bo'yicha endi aytsak u odamlar bor bu bugun podshohni ham xudo jo'natgan o'zicha podshoh bo'lib qololmaydi hamma ham deydi ha shunday nima qilish kerak ekan desangiz ha shuning uchun podshohni xudo jo'natgan ekan xudo rozi bo'lib jo'natgan deydi ana yani shu aqida bu jabariylik aqidasi taqdirda olloh bir narsani taqdir qilishini uni roziligiga dalil deyishadi bo'lmasam olloh nimaga taqdir qildi deydi chingizxondan ham alloh rozimi unda unga shuncha saltanatni berib qo'ydi bu taqdir boshqa narsa allohni roziligi boshqa narsa tushuntirish kerak mana shunaqa aqidalarni bugungi kunda bizda odamlarga hozir islohotchi deyilngan odamlar odamlar faxrlanib zo'r gapiribdilar qoyley ma deydigan odamlar ana shunaqa fikrlaydi yaqinda ko'rdik bir imom endi u kishi kim edi bir oqsoqol kishi chiqib yoshi katta kishi gapiryaptilar yaxshi gap gapiryapti lekin qarasangiz ana shu joyida ketdi katta xatolik bu masalan aytyaptiki mana haligi hujralarni qamashga e'tiroz bildiryapti davlatga nima kerak hujralarni hujralarga ruxsat yo'q bo'lsa maktablarda diniy ilm olishlikka imkoniyat qilib berish kerak qo'shish kerak keraksiz fanlarni olib tashlab diniy fanlarni deyaptida yaxshi davomida aytyaptiki keyin Ha, bu podshohga qarshi chiqmaymiz biz deyapti bu ham yaxshi mayli qarshi chiqmay ham qarshi chiqam ham demaymiz i yana davomida aytyaptiki podshoh ham xudo jo'natgan odam nimaga qarshi chiqamiz unga ketdi mana shu joydan qaran ana shuda aqida yani bilmagan haligi ming yil ibodat qilsa ham havoga uchgan yildir deganku ketdi shuncha yaxshi gapni rasvo qiladi mana shu gap ham xudo nima kerak shu joyga ho'p mayli qarshi chiqmaymiz desin boshqa desa lekin podshohni ham xudo jo'natgan bu aqida ana shu jabariylik aqidasi modomiki hamma narsani xudo qiladi uchun hamma narsaga xudo rozi maqsadim ana shuni tushuntirish kerak bizni odamlarda aksarida shunaqa aqida bor bizani gapimiz yetib bormayapti ko'p joyga shuni boshqa tolibinlar boshqa odamlar o'zi mana chiqib yetkazish kerak odamlarga keyin mana o'sha xitoylarni o'zini hukmiga bo'ysundirgandan keyin bu o'qtoy g'arbga qarab, qarab yurish qila boshladi endi g'arbdan maqsad endi islom o'lkalari va ellik ming bir yuz ellik ming deyapti bir yuz ellik ming askar jo'natdi va xorazm shahriga harakatlanishlikka qarab ularni buyurdi xorazm shoh o'sha paytlarda yuqorida aytganimizdek jaloliddin manguber deydi u akasi g'iyosiddin bilan urushib yotuvdi sababi akasi g'iyosiddin ismoilliklar bilan ittifoq tuzgan ismoiliylar uni himoya qilgan ya'ni ismoillar toifasini o'tdik ular bir shiyalarni toifasi jaliddin manguberdini akasi g'iyosiddin o'shalar bilan hamtao bo'lgan shunig uchun shular bilan urushgan bu yerda endi mayli ular aslida ismoiliylar haqiqatdan urushilishga haqli odamlar lekin endi emas deydi avemasendh chunki ismoiliklar mo'g'ullarga qarshi bo'lgan mo'g'ullar hozir mana ismoillar bilan ham urushadi kelib agar ashaddiy dushmanga qarshi bo'lsa sizni bitta dushmaniz o'sha dushman bilan birlashib olishda ham zarari yo'q ashaddiy dushmanga qarshi bu siyosiy birlashish aqidaviy emas keyin tatarlar yana ray shahriga yangitadan hujum qildilar jaloliddin manguberdi bilan urushlik uchun jaloliddin manguberdini ishligi hindistondan qaytgandan keyingi g'alabalari ularga juda alam qilardi mo'g'ullarga chunki ular shu paytgacha biz yengilmas kuchmiz deb yurardi bu aqidani barbod qilib qo'ydida jaloliddin mangu hech ham yengilmas kuchemas mana yengib tashlayapti şey ozgina imkoniyatlar bilan yani ham ana shu uchun ular endi bildiki jaloliddinni yo'qotish kerak o'sha to'g'anoq bo'lyapti ularni oldiga va jaloliddin ham mo'g'illarga yurish qildilar ikki tomon o'rtasida katta janglar bo'lib o'tdi aksarida mag'lubiyat xorazm shohni boshiga tushardi ya'ni jaloliddin manga bu yerda ko'pincha yengilardi lekin haqiqatdan himmatli odam bo'lgan shuncha mag'lubiyat u kishini chekintirmagan orqaga baribir qochgan pisgan askarlarni to'dalab yangitadan ularni rag'batlantirib jihodni davom ettiravergan bekorga emas olloh mana shu bugungi kunda shu şu... tarixni qo'zg'atib shu tog'ut hukumatlarga bo'lsa ham kerak bo'lsa ana shu odamlar bilan faxrlanadigan qilib qo'yganligi bu ummatga tanbehki inson mehnat qilsa mana zoyi ketmaydi kerak bo'lsa bir zamonlar kelib tog'utlar faxrlanadigan qilib qo'yadi siz bilan olloh bu aslida havas emas hech kimga tog'ut masalan siz bizdan faxrlanishligi lekin endi mehnat zoya ketmaydi demoqchiman va ora orada jaloliddin manguberdiga ham g'alaba bo'lib qolardi aksarida yengilardi lekin oxiri katta mag'lubiyat bilan mag'lub bo'ldi jaloliddin manguberdi va asaonga qaytib ketdi mo'g'ullarni qarshisidan yani va u yerda askar to'dalab yana yangidan tatarlarga urushdi va shu janglarni birida jangdan avval uni akasi g'iyosiddin bir firqa askarlarni olib uni oldidan qochib ketdi ana shu endi yana katta ham ma'naviy ham moddiy askariy siyosiy jihatdan jaloliddin manguberdiga zarar bo'lgan akasi g'iyosiddin jang boshlanaman degan joyda urushni o'zi e'lon qilib qo'ygan joyida jaloliddin manguberdi uni ajralib askarlarni olib qochib ketyapti qo'rqqandan qilgan bu ishni va o'sha g'animatlarni kelish to'ydan avval nog'orch olish degani mana shu endi askarlar yarimi bo'linib ketayotganini ko'rgan tatarlar buni hiyla deb o'ylashdi ya'ni haligi jaloliddin bilan g'iyosiddin aka uka ikkalasi kelishib olgan bo'linganday qilib o'zimizni ko'rsatamiz tatarlar bizga hamla qilgandan keyin orqadan sizlar ularni qamalga olasizlar deb hiyla qilyapti bular deb o'ylashdida qarang shunda ham olloh yordam beryaptida mo'g'illar qocha boshladi hiyla deb o'ylab buni lekin mo'g'illar qochganini ko'rgan jaloliddinni askarlari ham buni hiyla deb o'yladi mo'g'ullar haqiqiy qochyapti aslida bu yerda xorazmshohlar ham haqiqiy qochyapti lekin ikki tomon ham o'zlar ikkalasini hiyla qilyapti deb o'ylardi shunday deb o'ylagani dalilki ikki tomon ham hiylakor odamlar bo'lgan haqiqatdan ham endi lekin ikkalasi ham o'sha haqiqiy qochganni o'sha hiyla deb o'ylashdi va xorazmshohlar ham qochdi endi tatarlar keyin haqiqiy ular qochganligini bilib qoldi chunki agar hozir hiyla uh, bo'lganda orqasidan quvish kerak edida ular xorazm shohlar tatarlarni ya'ni endi qochdi ular ham qaradiki demak hiyla emas bu qo'rqqandan qochayotgan bo'lgan keyin tatarlar yangidan qaytdilar yana qarang qochayotgan joyda ana shu yerda ozgina himmat bo'lganda shunda shunday quvsa ehtimol yo'q qilib yuboradi shu bilan mo'g'ullarni lekin qochib qo'ydi shundan keyin mo'g'ullar ham qaytdida orqaga qaytadan asbaxonni qamalga oldilar asbahon qamalga olingandan jaloliddin mangu ham yana askarlari bilan qochayotgan joyda qaytdi asbahonga va tatarlarni yengdi ray shahrigacha ularni quvib bordi endi bu yengish katta bir mag'lubiyat tarzidagi yengish emas ya'ni qochgan tatarlar qirib tashlangan darajadagi g'alaba emas tatarlarga so'ngra jaloliddin armanistonga borib hujum qildi u yerda talon taroj qildi aytganimizdek hul quruq hammani g'aymat qilib ketavergan zulm ko'rinishida fath qilardi u kishi fotih edi lekin ko'pincha zulm qilib qo'yardi va bir guruh askarlar tatarlar keldilar keyin u tatar askarlarini qarshisida u kishi qochdi jaloliddin jalolidin va qochganda bebosh bo'lib qochdi ya'ni xayoliga kelgan joyga qarab qochgan keyin o'sha yerda bir e, kurt dehqonni uyiga berkinib o'tirgan joyida boshqa bir kurt kirib qoladi o'sha dehqonni o'rtog'i keyin haligini jalolidin manguberdini tanib qoladi jaloliddin manguberdi hozirgi mana shu ozarbayjon arministon o'lkalariga hujum qilganda o'sha kurtni qarindoshlarini o'ldirgan bo'ladi o'sha kurtlar keyin alamidan jaloliddin manguberdin uxlab yotgan joyda pichoqlab o'ldirishadi o'sha yerda aslida omonlik berishgan bo'ladi lekin bilmasdan omonlik berishgan keyinchalik uni o'sha kurtlarni qotili deb o'zlari omonlik berib uxlab yotgan joyida o'ldirishadi bunaqangi pahlavon odamlar doim ana shunaqangi bir xiyonat uslubida o'ldiriladi aslida uyg'oq bo'lganda o'ldirisha olmasdi shuning uchun omonlik berganda tinchgina uxlab yotgan joyda pichoqlab o'ldirishgan oddiy bir dehqon qo'lida shahid bo'ldi endi inshaalloh jaloliddin jalolidin berdi olti yuz yigirma to'qqizinchi yilda o'sha kurt qishloqlarini birida qatl bo'ldilar mana shuni aytgandik biz avval darslarda ham ko'pincha arslonni gohida bitta haligi oddiy bir kuchuk yoki chiya bo'ri o'ldirib qo'yadi hamza roziyallohu anhui bir habash o'ldirdi ali roziyallohu anhuni bir havorij o'ldirdi umar roziyallohu anhuni ham bitta qul o'ldirdi usmon roziyallohu anhuni ham bular ham xuddi shunday alp arslonni aytdik jalolidin manguberdi ham xuddi shunday bo'lyapti xullas u kishi damana olti yuz yigirma to'qqizinchi yilda bog'dod yiqilishidan avval demak xorazm shohlarini oxirgi sultoni u kishi jalolddin manguberdi qatl bo'ldilar shu bilan xorazm shohlar sulolasi nihoyasiga yetgan hisob undan keyin yana mayda chuyda amirchalari bo'lgan o'tgan darslarda aytdikku keyin ular ayubiylar bilan birlashgan quddusi fathida ishtirok etgan yordam bergan unda jalolddin manguberdi yo'q bo'lgan uni o'sha qolgan askarlari o'zlariga yangi amirlar tayinlab jaloldi manguberdan keyin ayubiylar bilan birlashib quddusni yangia fath qilishda ishtirok etishgan nima bo'lganda ham o'sha aytganimizdek mana bag'dodda ulamolari havorij deb nomlagan jaloliddin manguberdini askarlari bilan birlashib quddus fath qilingan holbuki jaloddin manguberdinni bag'dodda ulamolari havorij degan bo'lgan xalifaga hujum qilganligi uchun <laughs> buni aytishimizni sababi o'tgan darslarda shunga biz ko'ra bir tanbeh berdiku agar bizni boshimizga dushman bosib kelgan bo'lsa havorij bilan ham birlashaveramiz ulamolar havorij degan bo'lsa ham bir toifa bilan aqidada birlashish degani emas bu kimga qarshi boshqa bir dushmanga qarshi birlashiliadi keyin tatarlar ozarbayjonga keldilar olti yuz yigirma sakkizinchi yilda va uni egalladilar ozarbayjondan diyor bakrga o'tdilar hozirgi turkiya hududiga va jazira ya'ni furot daryosi mintaqalariga yetib keldilar va ulardan bir jamoati arbil mintaqasiga ham yetib keldi hozirgi iroqni turkiya bilan chegaradosh mintaqalari bular bu yerda qamalga oldilar qarang bag'dodga yaqinlashib qoldi o'zi bu hali bu xalifa hali ham xotirjam halifa keyin oxiri o'sha arbil ahliga bir yordam jo'natdi tatarlar undan qochdilar arbildan va hammani hukmi ostiga bo'ysundirgandilar o'sha ular va qattiq jarimalar katta jinoyatlar qilgandilar ya'ni o'sha har shaharga kirganda qiladigan ishlari hamma odamlar ulardan qo'rqib qolgandi xullas juda ko'p kurd xalqini turkman xalqlarini o'ldirib yubordilar butun haloyiq ularni oldidan qochar edi shunda muvafaq abdullatif rahlh tatarlar haqida aytadilar tarixchi bu kishi yani bu tatarlar rivoyati hamma hodisalarni yeb yuboradigan rivoyat deydi ya'ni boshqa rivoyat tarixdagi hodisalar hech narsa emas bu tatarlarn hodisalarini oldida degani hamma tarixlarni unuttirib yuboradigan tarix bu har qanday musibat uni qarshisida kichkina bo'lib qoladigan musibat bu bu ummat ya'ni tatar ummati ularni lug'ati aslida hind lug'ati bilan qorishgan bir lug'at edi yani turkcha hindcha forscha aralash lug'at bo'lgan chunki o'sha hindistonga yaqin joylarda yashardi aslida ular va ular bilan makka o'rtasida to'rt oylik yo'l bor endi hozir ma'lum mangoliya shuni tushuntiryaptilar endi avvalgi zamonlarda xaritalar yo'q bo'lganligi uchun musulmonlarga shunaqangi yozma tarzda tushuntirishganda ularni mintaqalarini va turklarga nisbatan ularni shakli boshqacharoq deyapti mana qarang biz avval darslarda aytgan gapimizni tasdig'i mana shu turk millatlari ya'ni aslida mana bizdi yani o'lkalar xossan o'zbeklar turkmaniston degan mintaqalar ana shuyerlar aslida ko'zi qisiq odamlar bo'lmagan aslida yuzi yapaloq mana shunaqangi haligi xitoy sifat bo'lmagan bizda odamlar aslida turk uh, millati aslida mana o'zimizdagi hozirgi mana turklarga o'xshagan shu qoraqosh ko'zli ko'zlari katta chiroyli odamlar bo'lgan bular boshqacha turklar deb tarixda ulamolar aytgan turklardan ularni shakli boshqacharoq yuzlari yopaloqroq ularni de, deyaptimana mo'g'ullar ya'ni ko'zi qisiq yuz yapaloq buni rasululloh sallloh alayhi vasallam hadisda aytganlar yuzlari i like, urushda ishlatiladigan qalqonga o'xshaydi şey yapaloq deganlar ko'zlari chigirtkani ko'ziga o'xshaydi deganlar va ular ko'ksi ku, keng haligi endi mana hozir ham mana o'sha xitoy mo'g'ul millatlarida e, bag'ri ko'ksi keng shunaqangi bir pastki qismi esa jasadi ingichka shunaqangi shakl va orqalari yengil ya'ni mana arab millatlaridagi xalqlarga afrika xalqlariga qarasangiz aksi bo'ladiyu masalan jasadini kindigidan pastki qismi yirik bo'ladi bu xitoy yapon karislarga mo'g'ullarga qarasangiz aksi bo'ladi ularni ya'ni jasadini yuqori qismi yirik bo'ladida pastki qismi ingichka bo'ladi ana yani shu o'sha mo'g'ullar ham shunaqa edi va a'zolari kichkina kichkina odamlar edi bular ya'ni qo'l oyoqlari kalta kalta bo'g'imlari kalta kalta odamlar bo'lgan yani. ranglari rang harakati yani tez ana xitoylarga qarasangiz ham shunaqaku pitirlab hamma yoqni egallab olishyapti mana jismida ham fikrlashida ham harakati tez odamlar edi hozirgi xitoy xitoyay yani butun ummatlarni xabarlari ularga yetib turardi lekin ularni xabarlari hech qaysi ummatga yetmas edi josuz ularni ichiga chunki kirolmas edi chunki e, haligi qora ho'kiz ustidagi oq tukdek ajralib qoladida ularga e, hammasini o'zini odami qiyofasi bir xil bo'lganligi uchun boshqa odam ularni ichiga kirib josuzlik qilolmaydi shuning uchun hamma ummatlarni xabarini ular bilib turgan lekin ularni xabarini hech kimsa bilolmas edi begona odam ularga o'xshamasdi chunki va yana ularni xabarini bilib bo'lmaganini sababi ular bir jihatga ketishni istasalar ishlarini berkitardilar ketdik deyishgan bo'ldi hech kimsa so'ramaydi qayerga ketyapti nima bo'lyapti davom chingizxon yoki o'sha bolalari bitta buyruq qilgan tayyorlan ketdik bo'ldi ketaverishadi qayerga ketadi nima qiladi hech kimsaga aytilinmaydi musulmonlarga qarasakg ana shu narsaga endi chidamaydi nimaga qayerga deyveradi ular ana shu bir buyruq bilan shunday oyoqqa turardi yani, yuqorida aytganimizdek tayyorlan desa shunday bo'ldi jang ketdi jang kim bilan urushadi ki, nimaga urushadi qiziq yo'q ana yani, shu ularni g'alabasini siri biror shahar ahli ularga o'sha mo'g'ullar bosib kirgunga qadar ularni bilmasdi kelayotganini biror askar ularni o'sha hujum qilmaguncha bilmasdi ana shu uchun ham odamlarga har qanday hiyla uslublarini ular buzib qo'yaverardi bo'g'inlar bu ya'ni tadbir qilib bo'lmasdida ularga qarshi nimadir qilsak keladimi yo'qmi urushadimi urushmaydimi bilib bo'lmaydi maqsadini va qochish yo'llarini ham oldini olib qo'yardi avvaldan ular ya'ni masalan urushsak askarlar qochamiz desa falon joydan qochadi u yerda sen pistirmada o'tirasan sha qochayotganlarni o'ldirasan deb o'sha qochayotganlarni de, ham hattoki nimasini rejasini qilib qo'yardi ayollari erkaklardek urishardi ularni aksar qurollari uzun uzun nayzalar edi uni oldiga yaqinlashish bo'lmagan endi qilich bilan uzun uzun nayza bilan uzoqdan turib sayavergan nayzalarni va ovqati ularni har qanday go'sht kushuk bormi cho'chqa bormi ilingan narsani yeb ketavergan va ularni qatl qilishligida istisno yo'q ya'ni mana ayol o'ldirmaslik kerak man qariya man obid unaqa narsa yo'q bu bola hattoki ayollarni qornini yorib ichidagi bachadonidagi embrionigacha o'ldirgan deyilgan ular umuman odam zotidan istisno yo'q o'ldirishlikda erkak bormi ayol bormi bola bormi o'ldirardilar maqsadi ularni insoniyat navini quritib o'zlarini silolasinigini qoldirish bo'lgan hozirgi xitoy ham xuddi shunday hamma davlatlar qarab o'tiribdi bugun saroy mullalar ham qarab o'tiribdi indamaslik kerak uyg'urlarga qilayotgan ishiga deb xitoyni uyg'urlarga qilayotgan ishidan ko'ryapmizki xitoy ham xuddi ana shu mo'g'ulni bittasi shuning uchun ham ajab emas mana shular yajuj majud shulardan chiqsa ochiq mana ko'ryapsiz uyg'urlarga qilayotgan ishida umuman millat tarzida ularni yo'q qilib yuborishga harakat qilyapti tilini uygur tilini yo'q qilib yuborib xitoy tiliga aylantirib tashlagan dinini yo'q qilib yuboryapti naslini buzib yuboryapti ularni urf odatini yo'qotib yuboryapti bu degani agar boshqa o'lkalarga kirsa ular ham xuddi shunday qiladi degani insoniyat go'yoki ulardan qolishi kerak tarqaishi kerak ana shunaqa fikrlik odamlar bo'lgan mo'g'ullar ham buni xatarini musulmonlar mana saroy mullalar bugun indamaslik kerak yurgan paytda boshqa kofir davlatlar tushunib yetyapti amerika yevropa davlatlari tushunib yetyapti kelajakdagi xatar xitoy deyapti butun dunyoga mana shu uchun mana unga qarshi chora ko'rishga harakat qilishyapti şey va ularni maqsadi olamni tugatish edi shu o'zlarini shilolasini olamda qoldirish mulk yoki molgina emas shuning uchun qancha mol, mol taklif qilingan ularga pullar olishmasdi maqsadi butun yer yuzini o'ziniki qilib o'zini naslini tarqatish edi ular ibn asir rahmulloh hikoya qiladilar mo'g'ullar haqida men yillab mana shu mo'g'ullar hodisasini zikr qilishlikdan yuz o'girdim bui juda buyuk hodisaligidan shu tarixni yozgim kelmasdi deyapti shu darajada alamlik tarixligidan o'sha vaqtlarda yashaganlar chunki ibn a men bir odamga taqdim qilardim shu ishni işte, boshqa odamni e, uni chetlatardim bu ishdan ya'ni shogirdlariga buyurganlarda sen yoz sen yoz qib chunki kimga oson endi bunaqa tarixni yozish islomni musulmonlarni o'limini xabarini deyaptilar endi yani, alhamdulillah u o'sha vaqtlarda yashaganlari uchun nasir rahmullohga juda bir og'ir e, islomni o'limidek bir tuyulingan bu hodisalar lekin aslida alhamdulillah islom o'lmadi haligacha kelyapti mana shu voqealardan keyin ham ming yil o'tdi hamki mana islom hali ham kelyapti alhamdulillah aytadilarki asir endi kimga ham oson bunaqa voqealarni zikr qilish meni onam tug'masa qaniydi shu voqealardan avval o'lib ketganimda qani edi nasiya mansiya bo'lib unutilib ketilganimda qani edi deydilar lekin endi do'stlarim meni shu voqealarni yozib qo'yishlikka targ'ib qildi men o'ylanib o'ylanib oxiri shuni yozishlikka qaror qildim chunki buni berkitib ketishlikdan foyda yo'q aksincha ummat kelajakda mana shunaqa hodisalar bo'lganligidan ibrat olish kerak deb yozishga qaror qildim deydilar alhamdulillah to'g'ri qaror qilganlar uni berkitgan bilan nima bo'ladi yozmagan bilan hech narsa o'zgarmaydi bo'ladigan ish bu bo'lgan bunaqa hodisa zamon unaqasini ko'rmagandi deydilar bu ommatan musulmonlarga ham haloyiqga ham hammaga kelgan balo bo'ldi ana shu ollohni fitnadan qo'rqinglar faqat zolimga kelmaydi hammaga bir xil o'rmonga o'tib ketadi alloh subhana taolo odam alayhissalomni yaratgandan shu bugunga qadar bunaqa hodisani ko'rmagan deyaptilar qarang endi buni tarixni bilgandan nasir katta tarixchi tarixda bu bunga yaqin voqea ham bo'lmagan hattoki endi masalan bunga o'xshashroq deb eng katta voqea deb zikr qilinadi tarixda bani isroilni boshiga tushgan kunlar buxti nassor degan podshoh baytul mahdisni egallab harob qilib bani isroilni qancha ulamolarini o'ldirgan solih obidlarini o'ldirgan shunga o'xshash deb gapiriladi mana yani shu mo'g'ul balosi bag'dodni bosishligi buhtinassor baytul mahdisni bosishligiga o'xshatib gapiriladi endi lekin bunda ham baytul madisi buaar bosganligini sababini aytdik ular yahyo yani alayhissalomni zakariyo alayhissalomni o'ldirgandan keyin olloh ularni boshiga buxtinasorni jo'natgan bau isroini boshiga ya'ni endi mana shunga o'xshas o'xshash deb zikr qiladi ba'zilar bag'dodda ham mana shu nimalar mo'g'ullar bosganligini ammo bu unchalik ham emas baribir deyaptilar ya'ni baribir bag'dodni mo'g'ullar bosganiga teng kelmaydi butinasor baytul maqdisni bosgani ham deyaptilar sababi buni sababini aytadilarki chunki baytul maqdis harob qilingan bo'lsa bu mana bu bag'dod harob qilinganiga teng kelmaydi baytul mahdisda bag'doddakidek millionlagan aholi bo'lmagan ho'p bag'dodda muqaddasroq joy deyapti lekin baribir unaqangi katta aholi million odam deyildiyu ikki million bir rivoyatlarda mo'g'ullar bag'dodda o'ldirgan baytul maqdisda bo'lsa bir yuz ming odam bo'lgan va xuddi shuningdek bani isroil ham bu musulmonlarga teng emasdi ular payg'ambarlarni o'ldirgan katta bir zolimlar edi ular shuning uchun ham ularga endi arziydi desangiz bo'lardi muhtnarsalar bosib olgani endi musulmonlar bu yerda mana qancha ulamolar bor edi bag'dodda unga o'xshatilinmaydi va aytadilarki bunaqa hodisani shuning uchun tarixda hech kimsa ko'rmagan va qiyomatga qadar ham hech kimsa ko'rmasa kerak uni deydilar mo'g'ul balosiga o'xshagan hodisa buni aytib bo'lmaydi n o'sha voqealarda yashagani uchun juda vahimali qilib gapirganlar endi odam o'zi yashasa shunaqa bo'ladida vahamalik ko'rinaveradi yani illoki aytadilar mana ya ma shu yajuj majujda ko'rishi mumkin deydilar yani rostdan shunday yajus majus mo'g'uldan battar bo'ladi ammo dajjol bo'lsa dajjol ham o'ziga ergashganlari tinch qo'yadi u ham o'ldirmaydi u masalan mana hozir mo'g'ullar abbosiy xalifani ergashaman sizlarga desa ham tinch qo'ymadida o'ldirdi baribir ammo bular dajol bo'lsa o'ziga ergashsa bir odam tinch qo'yadi uni va o'ziga xilof bo'lganlarni bu o'ldiradi dajjol ham muxoliflarni yani mana no mo'g'illar bo'lsa deyaptilar erkakni ham o'ldirdi ular ayolni ham o'ldirdi bolani ham o'ldirdi homiladorlarni qornini yorishdi qornidan bolasini olib ham o'ldirishdi mana bu hodisaning yomonligi hamma yoqqa tarqadi xuddiki shamollar haydagan qora bulut qora bulutdek bo'lib tarqadi keyin bularni yana bir g'aroyib ishlaridan biri ular ozuqaga muhtoj bo'lmaydi ular tashqaridan kelayotgan yordamga muhtoj emas chunki o'zlari bilan qo'y echkisini molini otini hamma narsasini olib yuradi ko'chmanchi qabila bo'lib o'rganganda ular ana shunaqangi ko'chib ko'chib yurishlikka tashqaridan bizga ozuqa kelmay qoldi qurol kelmay qoldi degan narsa yo'q hamma lash tushu bilan yurardi ular yo'l yo'lakay ana shu ovqat degan narsaga ehtiyoji bo'lmasedi qo'y echkilarni so'yib yeb ketaverardilar hayvonlari ham ularni ovqatga muhtoj emas shunaqangi darajada o'rgatilgan hayvonlari otlari masalan arpa degan narsani bilmasdi ularni otlari yerni oyog'i bilan tepkilab daraxtlarni tomirlarini yeb yurardi otlari deyapti o'zini o'zi qon to'y'izb bo'lgan otlari ha ular shuning uchun bir joyga tushsalar aholidanmi aholidan tashqaridanmi biror yordamga muhtoj bo'lmasdilar ana shu tarbiyani islom musulmonlarga beradi mana sahobalar ana shunaqa bo'lgan g'alabasini siri ham bir Anaşı qirrasi sahobalarda ana shunda sahobalar bizga tashqaridan yordam kelsin ovqat yetmay qoldi pul kelsin deb o'tirmagan odiku ularni mana qarang xurmani donagini shimib jang qilib ketavergan holiin validni aytdik mana siyratini iroqni fath qilganlaridan keyin abubakr roziyallohu anhu u kishini shomga bor abu baydaga yordam ber rumliklarga qarshi deganlar qanday boraman rumdan o'tib bo'ladimi ozuqa yo'q sahrodan o'tay desam suv yo'q deb qarab o'tirmagan holva abu bakr jo'nat bor dedimi bo'ldi ketish kerak ekan deganda o'n mingta askar bilan qarang holidn valid roziyallohu anhu tuyalarni qorniga suv buktirib yo'l Yur yo'lakay tuyalarni so'yib go'shtini yeb sahroni o'rtasidan qornidagi tuyalarni yani suvini ichib shomga yetib olgan ana shu narsani musulmon odam o'rganishi kerak qil dedimi qiladi pul yo'q qanday qilaman nima qilaman yani, deb qarab o'tiravermaydi mana mo'g'ullarni g'alabasini ham siri mana shunda ammo ularni diyonatiga kelsak diyonati ularni quyoshga sig'inardilar quyosh chiqayotgan paytida ular biror narsani harom demasdilar hamma o'rmagan jonivorni yeyaverardilar itlarni ham yerdilar cho'chqalarni ham yerdilar hamma narsani yeb ketaverishardi hozirgi xitoyda xullas mana va nikoh degan narsani bilmasdilar bitta ayolga bir gala erkak ham aylanib aylanib qo'shilaveradi o'z chingizxonni ham aytilingan naslini tayni yo'q chingizxonni ham valad zino ham otasi tayni yo'q kimligi onasi aytgan men quyoshdan tug'dim uni degan chingizxonni tabiiyki quyoshdan tug'dim degani bir o'sha şey, bir sevgandan tuqqan bo'lgan o'ynashidan ya'ni otasi kimligini aytolmagan yani. va aytolmagandan ulamolar aytishganki bitta erkak ham bo'lmagan demak uni dadasi birgalak erkaklardan tuqqan uni yani. shuning uchun quyoshdan tug'dim degan shuning uchun ham mana ularni ichida işte, bitta bola tug'ilsa otasi kimligini tanimasdi ana shuning uchun ularda jihoddan jihod demaylik ularnikini urush ya'ni urushdan qo'rqish bo'lmagan otam nima deydi onam nima deydi ota onam chirqillab qolib ketadi degan narsa bo'lmagan ularda chunki yo'q ota ona kim chirqillaydi unga robortdek ota degan narsani bilmaydi ona degan narsani bilmaydi ho'p islomda bizda endi bunaqangi narsaga buyurmaydi ota onang kimligini bilma shunaqa bo'ldi deb islom bizga shuning uchun boshqacha siyratdan bizni tarbiyalagan yani, senga ota onangdanda olloh suyukli bo'lishi kerak rasuli suyukli bo'lishi kerak deyilgan bizda ota onangni tanima deyilmagan alloh shuning uchun oyatda aytdi mana otanglar bobonglar vataning yurting senga ollohdan rasulidan uning yo'lida jihod qilishdan suyukli bo'lsa kutgin mana ollohni balosini dedi shu mo'g'illarni bir shafqatsiz ko'rinishdagi ana shunaqangi g'alabasini sirini islom bizga tarbiya bilan bergan shafqatsiz qilib emas robort qilib emas ollohni muhabbati rasulini dinini muhabbati uni yo'lida jihod qilish bizga o'sha qolgan hamma jannat makon o'lkalar ota ona xotin bola chaqadan suyukli bo'lishini tarbiya bergan endi bundan keyin yana ko'p voqealarni zikr qilganlar shu qandaqa qilib bog'dodni bosgan mo'g'ullar o'ldirgan nima qilgan tarix kitobida al tarix degan kitoblarda bu yerda qisqartirib keltirilindi shu gaplarda endi yana ko'pini gapir deganizchunk hop mavzu davom etar ekan hali shunday qilib mana xuroson iron ozarbayjon mintaqalarini xorazmshoh mintaqalarini mo'g'ullarni qo'liga qanday o'tganligini o'rgandik chingizxon o'ldi demak chingizxondan keyin ui o'g'li o'qtoy qoldi endi bu o'qtoy o'zini bolalarini hulakoni xususan bag'dodga jo'natishligi shu hodisalar haqida gapiriladi inshaalloh keyingi darsda mana shu o'qtoyni siyratidagi voqealardan davom ettiramiz allohu alam